Narsadan hech narsaga beraverasiz shuncha tilla birlantda, uni qimmatligini bilasizmi? A, yolg'on gapiryapsiz. Mana ko'zingiz shundoq aytib turibdi. Ichi ham yolg'on gapiryapti, ko'zi ham yolg'on gapiryapti. Yo'q. Ha, yo'q, sezib turibman, bu yerda nimadir bor. Nimadir ichingizda bor, lekin aytolmayapsiz. Qarang, ko'ziga qarang. Ko'zi yolg'on gapirib turibdi. Men hammasini sezib turibman. Menga to'g'risini ayting. Nima bo'ldi? Kimga berdingiz? Nima bo'ldi? Birlan haligi tillalar. Nima bo'ldi? To'g'risini ayting. Balki unaqa emasdir. Oyijon, hammasini o'zim sizga tushuntirib beraman. Umuman oyijon demang. Hech narsani tushuntirishingizni keragi yo'q. O'zim tushuntirib. Ko'rdingmi? Oldiroyapti. Ana. Ana. Tushundingmi? Ko'rdingmi? Yolg'onligini? Ana. Demak, hech qanaqa birlan tilla yo'q. Ana aferist. O'zi ko'nglim sezuvdi, ko'nglim sezuvdi. Nimadir bor bu yerda degandim, ha. Mana shu yolg'on gapirgandan, ko'zidan alahsirib turganda hammasi ko'nglim sezuvdi. Yolg'on emasdir, olib kelib beradi. Olib kelib beradi, oyijon. Nimani olib kelib berasiz? Ey bolam, bu seni ertaga ham sotib yuboradi. Bu butun o'yini sotib yuboradi bu. Bular aferist. Men bunaqa quda, bunaqa kelin tushiraman deb o'ylamagandim. Buni qara, husni jamolini qarang, mana bu yuragi yolg'onligini qara. Qara qanchalik yuragi yolg'on. Yolg'onchi, aferist, мошенник. Ona qiz aldadinglar meni. Butun mahallaga sharmanda qildinglar. Voy dod, voy dod. Aferist qudalarga uchrabman. Muttaham yolg'on gapirib hayotini yolg'on bilan boshladi. Bekzod aka, Ey Bekzod aka dema. hammasini aytib beraman. Ey! Hammasini. San hamma narsani prokat qildingmi? Mani ham o'g'lim senga prokat edi. Shuni bilgin. Biru bir bo'l. Oyijon, faqat Tushundingmi? haydamang. Haydama. Haydamang. Diydoringni ko'rmay, давай ket. Voldim. Oyijon. Ket dedim. Oyi, o'zingizni bosing. Sen jim tur, xotining yonini olma. Tushundingmi? Qani ko'zimga ko'rmay bu yerdan yo'qoling. Otangizni avtosaloni ham prokat bo'lsa kerak, a? A, ayting, ayting. Uchastkachi, uchastka, u ham prokatmi? Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ana. Rostdan shunaqami? Hammasi prokat, bolam. Bizani aldadi bular. Essizgina, essizgina tilla birlantani taqib chiqing deyman. 2-3 kundan buyon qo'shnilar kelyapti, taqib chiqing deyman, taqib chiqmaydi. Qara, aldov bilan boshladi. Bekzod aka. Ey gapirma. Qara. Husni jamolini qara, ichini qara. Qanchalik nomard mana bu ichi yolg'on bo'lib turibdi. Yuragi yolg'on buni. Bularda yurak yo'q. Qani ko'zimga ko'rinmasdan tez keting. Bo'ldi. Haydayman. Umuman keraging, ko'rpa to'shagingni olgin, hamma narsalaringni olgin, chiqib ketgin. Ko'zimga ko'rinmay. Ko'zimga ko'rinmay. Asabiylashib ketyapman. Sizni ko'rsam allergiyam ketdi mani.